yo'l intizomni yoqtiradi deyishadi. Albatta unga amal qilmaganlar javobgarlikka tortilishi muqarrar. Samarqand viloyati Urgut tumanida to'y kortejida drift qilgan bir guruh haydovchilar jazolanishdi. Barcha zamonlarda ham qoidabuzarlar odamlarning asabini egovlaydigan kimsalar bo'lgan. Bugun ham shu toifadagi shaxslarni oramizda uchrab turishi achinarli albatta. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video lavha keng ommaning muhokamasiga sabab bo'lmoqda. Mazkur lavhadagi holat Urgutda to'yda bo'lganligi aytilmoqda. Mana bu tasvirlarda bir necha transport vositalari yo'l harakati qoidalarini o'ta qo'pol holda buzayotganligi va drift hosil qilayotganligini ko'rishingiz mumkin. Shuningdek, ushbu avtomashinalardan biri noqonuniy ravishda miltillovchi chiroq o'rnatib olgan va zezla olib yurganligi ham ko'zga tashlanadi. Mazkur holatni sodir etgan haydovchilar aniqlandi va ularning qilgan ishlariga qonuniy baho berildi. Tegishli ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgach, ushbu holat keng omma o'rtasida hamma haydovchi va ularning ota-onalari ishtirokida muhokama etildi. Do'stimiz to'y edi, shunga borgan edik. Endi bir qiziqish bilan yoshlik qilib xilq qilib noto'g'ri yo'llarga chiqib ketib boshqalarga ham xalaqit berdik. Endi boshqa qaytarilmadi bu ish. Qiziquvchanlik qildik, odamlarga xalaqit berdik. Buni endi tushunib yetdim kechmasa ham. Boshqalarga ham maslahat beramanki, bunaqa kortej partejlar uyushtirib, bunaqa drift-driftlar qilmaslikni odamlarni hayotga xavf solmaslikni tavsiya qilaman. Bu jerini to'yiga qiziqib qoldi endi, ZAGSga. Shunaqa adab qo'limiz. Bundan keyin bunaqa narsa qilmaymiz, xudo xohlasa. No. Haydamaslikni so'rayman. Endi yoshlik qilib qo'yibmiz, uzr. Yaqin o'rtog'imni to'yi edi. Boshqa bu hol takrorlanmaydi. Biz aksiga qo'shilib qolganmiz. Bu holat boshqa qaytarilmaslikka so'z beraman. Va boshqalarga ham tavsiya qilamiz. Shu og'aynim to'yiga borgan edim. Xavfli manevrlar qildim. Driftlar qilib, afsusdaman. Boshqa qaytarilmaydi. O'rtog'im to'yida, Zaksda to'yda edik. Telefonga olgandim o'sha kun. Ertasi kun videoni montaj qilib TikTokga qo'ygandim. TikTokdan keyin Urgut onlayn kanallarda tarqalib ketibdi. O'zimga xulosa qildim, yaxshi haydash kerak ekan. Yoshini qilib qo'ydik. Bizdan siyomkamizni chiqazib o'rganganiga rahmat. Baraka topsin. Uzr so'rayman. Muhokama davomida bu kabi holatlar nafaqat haydovchi balki boshqa yo'l ishtirokchilari hayoti uchun ham xavfli ekanligi aytib o'tildi. Yo'l harakati qoidalari to'g'risidagi maxsus bukletlar tarqatilib, shu xususdagi videorolik qo'yib berildi. Joriy yilning 22 avgust kuni sodir etilgan mazkur xatti-harakatlar atrofdagilarning hayotiga xavf solishi bilan birga aholi o'rtasida turli salbiy fikrlarni ham uyg'otdi. Bu kabi qoidabuzarliklarga keskin choralar ko'rilishiga kelgusda turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalarining oldini olishga xizmat qiladi. 2022 yil 22 avgust kuni Urgut shahar Navoiy shoh ko'chalari bo'ylab guruh-guruh bo'lib harakatlangan transport vositalarining yo'nalishini keskin o'zgartirib, qo'pol qoidabuzarliklar sodir etib harakatlanganligi video lavhasi ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketgan. Mazkur holat yuzasidan Urgut tumani Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida ushbu qoidabuzarliklarni sodir etib harakatlangan transport vositalari haydovchilari topilib, haydovchilarga nisbatan yo'l harakati qoidalarini buzganligi sababli ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, haydovchilar bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Hurmatli haydovchilar, sizlardan shuni so'rab qolamizki, transport vositasini boshqarish davomida, yo'llarda harakat davomida yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda transport vositasini boshqarganda qo'pol qoidabuzarliklar sodir etmay, o'zingiz va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirmagan holda yo'l harakati qoidalariga amal qilib transport vositasini boshqarishlaringizni so'rab qolamiz. Umuman olganda to'y marosimlarida kuyov do'stlarning hamda ularga xizmat qiladigan avtomashinalarning haydovchilari o'rtasida shunga o'xshash hurmatcha qiliqlar va qoidabuzarliklar uchrab turibdi. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bu kabi holatlarni oldini olish va keskin kamayishi, qolaversa, yo'llarda turli xil noxush vaziyatlarning sodir bo'lmasligi borasida kuchaytirilgan tartibda reyd tadbirlarini olib borishmoqda. Bugun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.